Amin. Men Zohid. Akalar, bugun zo'r joyga ketyapman. Men qayerga bilasizlarmi? Shaharga. Juda ham mazza qilamiz. Parijga boramiz. Mazza qilib aylanamiz. Va bunda boshladik. Meni skinimga tegma deyapti, shuning uchun ko'p skin o'zgartiryapman. Bo'pti, mana bu skin aniq o'zimniki endi, hech kimga bermayman buni. Mana shu vertolyotda men ketaman. Hozir kerakli narsalarim olganman. Telefonim va kalitimni olaman. Va ketdik. Mana shu vertolyotda men jo'nab ketaman hozir. Hop, jetillar, xayrlashamiz. Ana yomg'ir ham yog'ib yubordi. Hop, bir minut. Hop, hammaga xayr, jetillar, xayr. Xayr, doktor. Mer qani? Mer? Ha, xayr, mer. Qochib tur. Xayr, mer. Mirzoxud, xayr. Xayr. Xayr, hammalariga xayr bo'pti. Men ketyapman. Aytgancha men olmoslarimni olib olay. Ha, yo'q, olmos kerak emas aytgancha. Bo'pti unda men. Hozir 1 minut. Bir narsa qolib ketdi men. Aytda yotgan krovat yo'q bo'lsa, o'zimni krovatimni olib olishim kerak. Krovat mana. Ham fakel ham olaman qorong'i bo'lsa. Xo'p, ana. Ketdik. Mana xoyas. Hammaga xayr, men ketyapman. Xayr. Ana, uchyapmiz. Xayr, jetlar. Xayr. Xo'p, hali uzoq yo'l yuramiz. 2 soat yurishimiz kerak. Xo'p, tunda o'zim borganda kamerani yoqaman. Yo toshqin suvlar og'ir, voy. Voy belim, voy. Hozir quladimmi men? Oy. Ah. Voy, men qaytdiman. Voy, qulab tushdim. Qanaqadir kimsa so'roldi, qop ketibman. Nima? Bedrokdagi. Kimsa so'roldi, bir o'zim yashaymanmi? Voy, odam qo'qiyapti. Opa. Shunday kimsasi orolda bir o'zim yashayman men. Yo'q, men ketishim kerak. Aloqa bormi? Voy, aloqa ham yo'q. Voy. Men Parijga ketayotgan edim. Mana bunday orolchaga emas. Oppa. Qanaqa orolga tushib qoldim endi, kim biladi? Qanaqadir, men endi bu yerda qanday yashayman endi? Bir uyim ham yo'q, ko'chada yotsam hayvonlar yeb ketadi meni. Mana shu yerda yashayman ekan. Aytdi, bu orol, aytdi och joyi ham bor ekan orolda. Vau! Sharshara bor ekan. Orolning bu tarafida esa ochiqlik. Uf, tezroq siz. Mana, qanaqadir orolga tushib qoldim endi. Bittan o'zimni mashinacham bilan qochsam bo'larmikan, ha? Har ehtimolga qarshi o'zim bilan mashinani olib kelgan edim. Yurib ko'raychi, balkim quruqlik chiqar. Ey, qochib ketolarman. Uf! Voy! Betta ham tugagan yo'l. Orqaga qaytish kerak. Uf, qaytdi, qop ketdim endi. Bu endi men mashinalarda yashab yuramanmi? Maymunga o'xshab. Xo'p, unda birinchi ishimiz nima qilamiz? Daraxt chopamiz. Chunki endi bu orolda yashash kerak. Bu orolda har xil hayvonlar bo'lishi mumkin. Men esa bularning ichidan omon chiqishim kerak. Yaxshi ham fakirlarimni olib kelgan ekanman.
Kech yapdi, shu qayta uxlayman. Ko'chada uxlasam sovuq. Hozir qish kunida qor yog'yapti, lekin menga yoqmayapti. Qor yog'masa ham juda ham sovuq havo. Abba. Vertolyotim mashina buzilib qoldi. Vertolyotim buzilmagani mazza qilib Parijda hozir yurardim aylanib. Qorn ham och, ishki hech nima yo'q. Madir, madir qishim kerak men. Bu orolda o'zimni qutqarishim kerak. Qanday qutqaraman? Shunaqa orolda ham voy, yoqmayapti orol ham. Boltam ham yaxshi ham bolta qilishayapman ey. Ammo bularni olmaganimda hozir men qanday cho'parim daraxti. Qo'lda chopsam qo'lim sinardi. Uf, na iloj endi. Uyu quramiz shetga. Yo'q, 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 yo'q. Birinchi sovuq bo'lsa ham uxlash kerak endi. Oy, oy, oy sovuq deyapti. Ertalab bo'ldimi? Ertalab bo'ldi-ku. Voy, qushlarning ovozi, delfinlar. Bu orolni lekin o'zimiz oroldan havosi toza ekan. Bizning qishloqning havosi sof, lekin bu yerdagi undan ham sof ekan. Sherinda havosi qanaqadir. Yaxshi ham o'zim bilan mashinani olib kelgan ekanman. Bu o'zim shuncha yo'lga oyog'im sinib qolardi. Robin toshlardan olib ketish kerak, to'llaqib. Bir balaq qochim kerak endi bu yerdan. Butun murojaatdan bo'lmaydi. Rostan da men bu orolda qancha kun yashar ekanman, ovqat yetmaydi, ovqat tugaydi yaqinda. Ovqat yegani ham yo'q hali. Obbo, yig'lab ketyapti-yu, video olyapman-da. Bab yig'lamasdi men, hozir shepman. Fakilim qo'yib qo'yamiz. Aslida shu oson emas-da bu orolda qanaqadir qiyin. Bu orolda qana hayvonlar ham borligini bilmayman. Delfin bor-ku boya ko'rdik. Balki akula ham bo'lar. Akula meni yeb ketar. Shunisi yomonda. Balki bu orolda mendan boshqa tirik jon ham bordir. Bitta men masterman. Kim biladi? Aslida kim bilamiz? Tasavvur qilinglar, siz shunaqa orolga tushib qoldinglar hayotda. Nima qilasizlar? Baqirasizlar, men ham baqiryapman hozir. Hop, endi bo'yd meni shaxtam, shaqa kelaveraman. Mana delfinlar bor, balki akula ham bor. Baliqlar bor. Kechki ovqat kavlash topish kerak. Kechki baliq yeymiz. Mana bir dona baliq bor bizda. Kechki Xo'p, endi bir bola, bir bola qilib uyimni qurishim kerak. Uyni shu tarzda qurib yuboraman. Xo'p, polini ham qilib chiqamiz. Yana birta odam bo'lsa edi men bilan. Bir o'zim zerikib yashamasdim. Uf, kimsasiz oldi qanday yashayman endi? Shuncha vaqtimni bekor ketkizamanmi shu yerda? Men nimalar qilib tashardim bu vaqt ichida? O'ylagan odam siqilyapti. Abba. Bir zo'xut. Nima? Kim baqiryapti? Men sening mashinangman. Nima? Sen gapira olasan. Ha, men gapira olaman. Jinnimisan sen, mol? Gapira olmaysan, molmisan sen? Urma meni, gapiraman men. Abba. Endi
jinni bo'lishni ham boshlayapman. Mirzoxon, nima? Obunachilaring 660 ta bo'lsa, senga vertolyot beraman. Qatta vertolyot berding? O'zing bir mashinasan. Bermayman endi, do'stim vertolyotni chaqiraman. Aldama, yo'qola, bir mashina bo'lsang o'zi. Men hozir o'zimni jinni deb o'ylayapman, sen dastingdan. Sen jinni emassan. Ha, to'g'ri. Lekin men video olyapman. Obunachilarim otib yuboryapsan, uyaltiryapsan sen meni. Xo'p, endi mana ularni maydalab olamiz, chunki bizga kerak. Bizning uyda oynasi bo'lmaydi. Yo, bo'ladimi? Bu yerda qum ham yo'q, oyna qilmayman. Yo, oyna qilaman. Chunki oynasiz uyda o'zi bo'lmaydi. Oyna qilmasam ham boshqani saqlayman. Obbo, shu holimda bitta orolda qamalib qoldim. Keyingi kunlarda qanday qilib yashayman? Ovqat yo'q, bir dona baliq bor. Baliqni ham uncha xushlamayman. Xo'p, endi bir kunni bir nima qilarmiz. Xo'p, akalar bitta gap aytsam, iltimos, kanalga obuna bo'linglar. Balki mashinamni gapi rostdir. Rostdan, gapi rostdir. Kanalga obuna bo'lib ko'ringchi, agar 660 ta bo'lsak, menga vertolyot beraman deyapti. Shunda men vertolyotda ketish imkoniyatim bo'ladi, agar mashinamni gapi rost bo'lsa. Meni mashinam gapirishini o'zim ham bilmas ekanman. Mirzoxon, ha, nima deysan? Men o'zi gapirmasdim, qani narsa edim. Meni yalmog'i jonulaganda, shuning uchun gapirayman deb qo'yganman. Rahmat yalmog'izga. Ey. Endi yalmog'izni maqtashga o'tdi. Yalmog'izni yerda uyini ko'rdim. Yana bo'lib ketdi, qarochi. Bu orol ham shunday katta ekan, qochishga imkon yo'q. Suv ham yo'q. Ay, oyog'im. Obbo, mana bu kirka bilan uni buzib olamiz. Bu orolda qanchagacha yashar ekanman? Balki siz 600 ta bo'lib, 660 ta bo'lib ko'ring. Obuna bo'ying, ko'rib turibsiz. Bo'y obuna. Keyin balkim mashinam gapida turib bizga vertolyot berar. Yana boyaginaqa buzug'ini bersang, seni o'ldiraman, tushundingmi? Mashinam, men seni urib ketaman. Hoy, bedruk bo'lib yotibdi. Ey. Voy, ikkita baliq bo'ldi. Mana yana baliqlar. Baliq ovlaymiz endi. Ahke, ana yana baliq. Mana yana ketyapti. Dur. Mana ovqatimiz buncha bor. O'zimizning qo'lbola shaxtaga kiramiz. Mayli, mana shunday ketib turaveramiz. Xo'p, mashinaga yetsa kerak uyimni bitirishga. Yo, hal pechkaga ham kerak. Chunki pechga yasamasam bo'lmaydi. Voy, shunday orolda yashash. Lekin havosi toza. Baliqlar ham top-toza suvda yuribdi. O'sha suvni ichsa bo'lar ekan, shunasizlarmi? Vobshe shang yo'q. Ichsa odam mazza qilar ekan. Nechta baliqim bo'ldi o'zi? Ikkita. Ikkita bunaqa, ikkita bunaqa ekan. Mayd bag bo'ldimi? Ha, bag emas ekan. Bag bo'pti. Nima gap bo'ldi endi? Kirkamni ham kuchi tugab qolyapti. Mana bunday qilib yopib qo'ysak, mana bu yerda. Mana bu yerda ilikli tosh bor ekan. Ana. Mana. Hozircha yashasa bo'ladi bu uyda.
Axir men bu uyda qachongacha yashayman? Sizlar 60 ta, qarachi yana 660 ta obunachi bo'lmaganlaringcha yashayman shu yerda ekan men. Nimaga shunday uyni quryapsan, bab ketasan, ko'p biz yig'sak deysizlar? Chunki aytayim sababini. Sababi anaqa nima? Qanaqa? Ha, hozir aytaman. Chunki buning sababi mendan keyingi odam ham bu orolga tushib qolsa, yordamim tegib, mayda uni u ham tirik qoladi degan ma'noda qilyapman. Hoppa, kech ham tushibdi uje. Taxta bormi? Ana eshik kesib qo'yamiz. Ana bizda endi o'zimizning eshigimiz ham bor. Uyimizga sovuq kiryapti rasa ham. Shuning uchun biz oyna qilib qo'yamiz. Rostanda sovuq rasa kiryapti. Men uni soqatib ketdim. Sezgan bo'lsanglar, hayotda ham qor yog'di. Yana yetmay qoldi. Ikkita qilsa yetadi. Ana endi bizning kravat. Qani kravatimiz? Ha, oldimizda ekan. Kravatni qo'yamiz. Bitta sandiq yasab qo'ysak, narsalarimizni solib qo'yamiz. Qilich, buna bunaqa, bunaqa, bunaqa. Bu to'g'rini aytsam, meni qornim juda ham ochdi. Sizlarga ochgan bo'lsa, mayli. Sizlar ovqat yeyolasizlar. Men esa kimsasiz oroldaman. Hech qanaqa ovqat yeyolmayman. Xo'p, bunda mana bu baliqni pishirib yeyman hozir. Pishguncha telefonimni ko'rib turaman. Aloqa yo'q. Aloqa keldi, aloqa keldi. Hoy, zitil, eshitibsan meni? Ha, eshitibman. Mirzaxon, bora oldingmi Parijga? Yo'q, zitil. Men Parijga bora olmadim, lekin mana bunaqa kimsasiz orolda qolib ketdim. Meni qutqarishga borasizlarmi? Ha, Mirzaxon, 2 kunda boramiz. 2 kunda kelasizlar? 2 kunda men qanday yashayman? Ovqat yetmayapti. Mirzaxon, 2 kunda boramiz. Jim turgan, 2 kunda boramiz deyapman. Vay! 2 kunda bo'pti, mayli aniq kelasizlar, a? Ha, kelamiz. Vay, bo'pti. Jitil. Ha. Telefonimga internet tashlab yubor. Endi zerib ketdim, YouTube ko'rib o'tiraman. Hop. Bo'pti. Ovqatim pishdimi? Pishibdi. Buni qo'yib qo'yamiz. Hop, endi ovqat yeymiz, mazza qilib. Bismillahirrohmanirrohim. Yeymiz. Qornim to'ydi. Xo'p, unda telefonimni ona qo'yib turaman. Telefonimni shu yerga qo'yib tursam bo'laveradi. Xo'p, unda uxladim. Ertalab ham bo'pti. Ertalab bo'lgandan keyin men YouTube ko'raman. Nima ko'rishim bilasizlarmi? Hozir ko'rsataman sizlarga. Temur kanali. Buni hozirda 8 ta videosi bor. Lekin buni obunachisi yo'q. Bu kimni kanaliga bilasizlarmi? Bu mening 2-chi kanalim. Iltimos, bu kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Men narigi kanalimni chiqarishdan oldin shu kanalga obuna bo'laman hozir. Obuna bo'lishni bilmasanglar, hozir o'rgataman. Ha, o'zimga o'zim obuna bo'la olmayman, ko'rdinglarmi? O'zimga o'zim obuna bo'la olmayman. Hop, bunda bu mening 2-chi kanalim. Hop, hozir 1 minut. Obuna bo'lsam bo'ladi, chunki o'zimning asosiy kanalimdaman. Obuna bo'ldim. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar 2-chi kanalimga. Bo'pti, unda xayr.